MTV'de premyera. Biznes hamkorligimizni qarindoshlik rishtalariga aylantirsak. Bizda pullaringiz qayerda? Otangiz bir umr kuydirganlar ekanmi? Endi siz ham kuydirasizmi? U tug'ma iste'dod. Ximiyorgan firibgar-ku. Shuncha yildan beri asl bacharayini yashirib yurgan ekansan-da. Qizim, bugundan boshlab Ulug'bek degan ishimni unut. Meni o'g'limga tegaman degan qizlarning son sanog'i yo'q. Qizim haqida yomon gap gapiradigan bo'lsang, yim qarab tura olmayman. Firibgar oshiq. Dushanba 13:10 da.